Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga tuzlangan karamning foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Statistikaga ko'ra, tuzlangan karam ishqibozlari jismonan baquvvat, sog'lom bo'ladilar va uzoq umr ko'radilar. Tuzlangan sabzavotlar, ayniqsa karam tarkibida sut kislotasining fermentlari bor. Ular ichakda chirish jarayonini keltirib chiqarib, organizmni zaharlovchi kasalliklar qo'zg'atuvchi bakteriyalarning o'sishini to'xtatadi. Tuzlangan karam og'riq qoldiruvchi ta'sirga ega. Undan yallig'lanishlarni kamaytirishda foydalaniladi. Bundan tashqari, tuzlangandan keyin karamda barcha foydali moddalar saqlanib qoladi va bu butun organizmga sog'lomlashtiruvchi ta'sir ko'rsatadi. U tarkibidagi kuz-qish mavsumida immunitetni saqlash uchun zarur bo'lgan C-darmon dorisining miqdori bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Tuzlangan karamning suvi me'da shirasining sekretsiyasini yaxshilaydi, qabziyatning oldini oladi, organizmni tozalaydi, yengil peshob haydovchi ta'sir ko'rsatadi, qondagi yomon xolesterin darajasini tushiradi, organizmning qarishiga to'sqinlik qiladi. Tuzlangan karamni qandli diabet, yog' bosishida iste'mol qilish tavsiya etiladi, ammo uning qarshi ko'rsatmalari ham bor. Me'da shirasining yuqori kislotaliligi, oshqozon hamda 12 barmoqli ichak yarasi, surunkali kolit va enterokolit, oshqozon osti bezi kasalliklari, buyrak va yurak yetishmovchiligi kabi xastaliklarda uni iste'mol qilishdan oldin shifokor maslahatini olish tavsiya etiladi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.